Assalomu alaykum, efirda xabarlar ma'lumot dasturi studiyada Madina Ulug'bekqizi. Avval bugungi kunga olingan yangiliklarning qisqacha talqini bilan tanishib oling. Qizilcha kasalligiga chalinganlarning soni 2,5 mingdan oshdi. O'shda taksistlarni to'nashda gumonlangan ikki guruh qo'lga olindi. Terish-terishdan yuzilganda bular Jalolobodda 2 yil o'tirib, o'sha yerdan tanishib, do'st bo'lib qolishgan. O'shaxning meri Aytmomat Qadirbayev Japaloq hududiy kengashining yashovchilari bilan uchrashdi. Men bu yog'ini chegarasini aytib qo'yay. To'g'ri bilan suv bilan qapsiz bo'lasizlar, Xudo bilsa. Qizilcha kasalligiga chalinganlarning soni 2500 dan oshdi. Hozirda 10 yoshdan 19 yoshgacha bo'lgan bolalarning 864-tasi qizilchani yuqtirib olib davolangan. 1 yoshgacha bo'lgan bolalarning orasida kasal umumiy soni 533 taga yetdi. Sog'liqni saqlash ministrligining azatqa bildirishicha, qizilchaning oldini olish maqsadida o'lka bo'yicha 853588 bolani emlov varaqalari tekshirildi. Ularning ichidan ichki muhojirlik va diniy ko'zqarashlar tufayli emlanmay qolgan bolalarning soni 83185 ta ekanligi aniqlandi. Bugun 27 yanvarda Alarcha davlat qarorgohida prezident Almazbek Atambayev ish safari bilan kelgan Mongoliya davlat rahbari Sakyagin Elbakdorji bilan uchrashdi. Uchrashuv vaqtida bir qator tarmoqlardagi ikki taraflama qirg'iz-mongol hamkorlik masalalari muhokama qilindi. Atambayev va Elbakdorji davlatlararo siyosiy aloqani bundan keyin ham mustahkamlash, shu bilan birga savdo, iqtisodiy hamda madaniy insonparvarlik tarmoqlarida ikki taraflama o'zaro muomalani yanada rivojlantirish kerakligini ta'kidlashdi. O'shda taksistlarni to'nashda gumonlangan ikki guruh qo'lga olindi. Hozirgi vaqtda ular O'sh shahar ichki ishlar bo'limining vaqtincha ushlash joyida tergov qilinmoqda. Tergov vaqtida qaroqchilik bilan gumonlangan ikki guruhning to'nash harakatlari aniqlangan. Militsiyaning ma'lumotiga ko'ra, yo'lovchi qatori mashinaga o'tirgan guruhning biri haydovchining uyali telefoni va pulini to'nab ketishgan. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Yangi yil kirib kelganiga bir oy bo'lmay, O'sh shahrida taksistlarga qaroqchilik qilingan ikki fakt ro'yxatga olindi. Voqea natijasida ikki haydovchi ham og'ir tan jarohat olib, hozirda shahardagi shifoxonaning travmatologiya bo'limida davolanmoqda. Hujumda gumonlanganlar ham hozirda O'sh shahar ichki ishlar boshqarmaligining vaqtinchalik ushlash joyida tergov qilinmoqda. Mazkur ikki fakt bo'yicha ikki guruh qo'lga olingan. Guruhning biri ushbu tasvirdagi 27 va 28 yoshdagi fuqarolar. Voqea 21 yanvar kechki soat 17:00 atrofida bo'lgan. Gumondor shaxslarning aytishicha, ular taksiga mijoz sifatida o'tirishgan. Ikkalasi ham mast holatda bo'lgan. Keyin taksist bilan tortishib ketishib, uning qo'llarini boylab, mashinaning yukxonasiga solib, qayirmaga olib borib tashlab ketmoqchi bo'lishgan. Navkas podyomda qayrmani qabristonni tashlab, anan qayra qalasi uchib ketamiz deganmiz biz. Anan men navqat yo'lida benzin o'chib qolib, militsiya xizmatkorlari shu yoqqa kelgan. Mashinasini olibmi? O, mashinasini biz qarasi o'chib ketamiz degan. Bular esa qaroqchilikda ayblanayotgan ikkinchi guruh. Yoshlari 19 va 20 da. Oliy o'quv yurtlarini birida o'qishadi. Vaqtincha ushlash joyiga 25 yanvarda olib kelingan. Tergov ishlari davomida ular taksiga 10 yanvar kuni shahardagi markaziy maydondan o'tirib, haydovchiga nisbatan kuch qo'llanib, uning ikkita mobil telefonlarini va 2500 so'm o'lchamidagi pulini tunab qochishgan. Tomta qaray. Tomta keyingin trassa yoqqa emas, korpani o'shib pes. Оң жаққа бұрылғанбыз. Ош песке жетпей, кішінекей көшеге кіріп, қышық көшеге тоқтатқанбыз. Айырден Чыналының S6 Nokia маркасына телефон, жана Nokia кірпіш деген телефонын алып, жана аттыр мақчасын алғанбыз. O'sh shahar ichki ishlar boshqarmaligi o'g'irlikda gumonlanayotgan ikki guruhni kelib tushgan shikoyat asosida qo'lga olgan. Jabrlanuvchilar ikkalasi ham Qorasuv rayonining yashovchilari. Hozirda aniqlangan ikki fakt bo'yicha tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Bukotay murda sotda olib chiqqan atuldar ekan, terish-terishdan yuzilganda bular Jalolobodda 2 yil o'tirib, o'sha yerdan tanishib, do'st bo'lib qolishgan. Bulardan tashqari dag'i kecha Dağın şu ile siyahtı iki atıldı kırmadık. Opel Vectra ülkesindeki
Мадайлын тургунун муну дагы денесине завал келтирип уруп токмоктоп телефондорун алып, өзүн байлап отургузуп, муну дагы ошондой кылып зордук көрсөтүшкөн да. Күмөнлөнүүчүлөргө адам оогурлаш, карокчулук ва накануний мүлкүнү тартып алыш боюнча жинайий иш козголгон. Эслатып өтсөк, 2014-жылы карокчулук боюнча 2 холат ройхатка алынган болсо, мазкур жылдын башыдаяк 2 факт аныкланган. Раной Назарова, Назгүл Ахунова, Азам Бузриков, Интимак. Chegara xizmatiga askarlarni tanlash talabi o'zgaradi. Mazkur ma'lumotni chegara xizmatining rahbari Rayimberdi Dushanbiyev Azatqa bildirdi. Uning ta'kidlashicha, qurolli kuchlarning bosh shtabining maxsus buyrug'ining asosida chegara xizmatiga harbiylarni tanlashda tibbiy tekshiruvda talablar o'zgaradi. Bunday harakat Layrak rayonidagi Aykol chegara qismida bo'lib o'tgan voqeadan keyin qabul qilingan. 16-yanvarda kech soat 11 lar atrofida Layrak rayonining Aykol chegara qismidagi otishmadan bir chegarachi halok bo'lib, 2 nafar rohatlangan. Harbiy prokuratura mazkur voqea bo'yicha jinoiy ish qo'zg'ab, 2 chegarachi otishmani uyushtirgan deb qo'lga olingan. O'q otgan askar harbiy xizmatga qabul qilinishida tibbiy tekshiruvdan yolg'on ko'rsatmalar bilan o'tganligi aytilgan. Ikkinchi jahon urushida bedarak yo'qolgan Qirg'iz SSRning 60 jangchisi ko'milgan joylar topildi. Bu haqda hukumatning matbuot xizmati bildirdi. Qidiruv otryadlarining harakatlari natijasida ularning ko'milgan yerlari topildi. Ma'lumotlar Memorial ommaviy ma'lumotlar bankining yordami bilan olindi deb aytiladi ma'lumotda. Qabrlari topilgan jangchilarning ro'yxati bilan hukumatning saytidan tanishsangiz bo'ladi. O'sh shahar meri Aytmamat Qadirbayevning joriy yildagi ilk uchrashuvi Japaloq hududiy kengashining yashovchilari bilan bo'ldi. Shahar rahbari qishloq yashovchilarining muammolarini eshitib, ayrim masalalarni o'sha yerda hal qildi. Lekin bu yerdagi yashovchilar ijtimoiy muammolar ko'p ekanligini va shahar rahbariyati ularni bir necha yillardan buyon hal eta olmayotganligini bildirishdi. Japaloq hududidagi muammolar va merning ilk uchrashuvi haqida navbatdagi lavhadan ko'ra olasiz. Shahar rahbari eng avval o'tgan yildagi bajarilgan va oldinda rejalanayotgan ishlarga to'xtaldi va yana hududning gaz, elektr energiyasi bilan to'liq ta'minlanishini va'da qildi. Emil orasida har qanday so'zlar yuribdi. Bu yil o'sh shahri o'zlari bilan o'zlari uja bir-birini jep yo'q qilat ushugandikdan deb shunday so'zlarda bo'lyapti. O'zingizlar bayqayapsizlar. Men buyog'ini chegarasini aytib qo'yin. To'liq bilan suv bilan qamsiz bo'lasizlar, xudoy bersa. Elning savollari yozma tarzda berildi. Unda hududiy kengashning 6 qishlog'idan kelgan yashovchilarning muammolari, takliflari yozilgan. Aholining muammolarini eshitishga kelgan Aytmamat Qadirbayev ularni o'qimaslikka harakat qildi. Ko'rayotaman, suq bir taka chidab tursangizlar, bunday so'roq talablar bo'lsa, mana qat yuzinda beribdir. Bu jondan jon jo'g'olib ketmay. Shamga jetaylar, mana avalarimni ko'rib o'tiraman, asrab o'qmay qolishib ketdi. O'qidinglar, o'qmadingizlarmi? Men bekor uvalina qolmayin, ma'qul desangizdir. Biroq qishloq yashovchilari elning takliflariga shahar rahbarining o'rnida javob berishini talab qilishdi. Jo'fer qo'yim, jo'fer. Voyliq. Qandaganday? Anchamchasina javob berayimmi? Aholining merga murojaat qilgan asosiy masalalari energetika, toza suv masalasi va yordamchi podstansiyaga muhtoj ekanliklari bo'ldi. Umidimiz zo'r deb. Bunday qilingizlar. Daniyar Sabirlayich, barimizdagi eldi jami transformator farq bo'lib qolmoqchi. Ba'zi masalalarni o'rnida hal qilgani bilan mer hal qila olmaydigan masalalar ham bor deydi yashovchilar. Ularning aytishicha bir xonadonda 2-3 xo'jalik yashashga majbur bo'lmoqda. Chunki 2003-yildan buyon oila qurgan farzandlarini alohida qilib chiqarishga yer ajratilmay keladi. Эми ол качан тартылат, качан коюлат билбейм да. Иш жер маселеси иш чечилбей атат да. Кайсыл немеде болсо жолугушууда сөзсүз жер маселесин айтабыз да. Биз 3-түн келиндерди бир үйдө жашап атат. Же бизде квартирага чыгат, кете турган квартира жок. Азыр ушул учурда эптеп жашоо ушун кыйын болот а чындыгында эле. Оңой деп айта албайбыз. Эми эл өзү эле тырмышып жашап атат чындыгында. Бүгүнкү күндө 155 адам. Бүгүнкү күндө ош шаарында 24053 адам кезекте турат жер участогуна. Бул ошол белгиленген өзүнүн тартиби бар, ошонун негизинде чечиле турган маселе. Yig'inda shahar muassasa uyushmalarining rahbarlari ishtirok etdi. Unga Japaloq qishloq boshqarmaligining Kengesh, Gulbar, Kermeto, Merkan, Teke va Tatar qishloqlaridan kelgan yashovchilar qatnashdi.
Раной Назарова, Дина Досумбетова, Айбек Ибрагимулы, Интымак. Қырғыз үкіметі ЮНИСЕФ білен біргелікті балаларға нисбатан зорабалыққа қарсы ақпарат кампаниясыны бастайды. Бұл хақта үкіметтің матбуот қызметі білдірді. Кампания «Мен зорабалыққа қаршымын» деген шиор білен өтеді. Оның асосында зорабалыққа дұш келген яки мана шундай вазиятқа гуоқ болғанда нималар қылыш керек, кімге мурожаат қылыш зарур деген маалыматлар беріледі. Тәрбиячилар ва ота-оналар оилада фарзандларни калтакламай тарбиялаш йўллари билан танишади. Соғлиқни сақлаш министрлигининг маълумотига кўра ўтган йилнинг 9 ойда respublika bo'yicha zo'ravonlikdan jabrlangan 92 vaziyat ro'yxatga olingan. Ularning 42% yosh bolalarga to'g'ri keladi. UNICEF bilan Milliy statistika komitetining olib borgan o'rganish ishlarining natijasida 1 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalarning 57% dan oshig'i ota-onalarining kaltaklariga, ruhiy bosimga duchor bo'ladi. Jalolobodda go'daklarning o'limi ko'paymoqda. Shahar hududida 1 yoshgacha bo'lgan bolalarning o'limi 2014-yilda avvalgi yillarga nisbatan ko'p ro'yxatga olindi. Bu haqda shaharning ijtimoiy masalalari bo'yicha vitse-meri Turdali Temirbayev bildirdi. 2013-yilda 36 nafar go'dak dunyodan ko'z yumgan bo'lsa, o'tgan yilda ularning soni 44 taga yetgan. Bu ijtimoiy sharoitga va homilador ayollarning o'z vaqtida tibbiy ko'rikdan o'tmaganligi bilan izohlanmoqda. O'tgan yilda Jalolobod shahrida 2645 bola dunyoga kelgan. Davlat ro'yxatga olish xizmati 2012-2013-yillarda o'rganish ishlarini olib borib, Qirg'izistonda tug'ilganlarning soni ko'payib, vafot etganlarning soni ozaya boshlaganligini bildirgan. Bozuy, qomiz va egar tayyorlash bilan shug'ullanuvchi usta Azimbay ota Suzaq rayonida yashaydi. 73 yoshga kirgan usta qarilikka bosh egmay yog'och ustachiligi bilan hozirda ham shug'ullanib keladi. Qahramonimizning ustachilik bilan shug'ullanganligiga 30 yildan oshdi. Qo'lidagi hunarni avlodlariga qoldirgan otaxon haqida navbatdagi lavhadan ko'ra olasiz. Azimbay ota ustachilik bilan 13 yoshdan boshlab shug'ullana boshlagan. Bolalik vaqtidagi zirakligining natijasida qo'liga qanday yog'och tushsa ham tezlik bilan buyum yasab qo'yardi. Vaqt o'tib u egar yasashga o'tdi. Men shu yashiman ila tayatam ustalar. Alloh taolo shu tayatamni o'nori menga bergan ekan. Ushundan anam rizqimni elga chachib qo'ygan ekan. Anam men ushul ishga shu gundob tundob 2 gün 3 kuna muqtavoy ushul ishlarga kirishib yurib ushu dozaga jet. Egar tayyorlash oson ish emas deydi usta. Yong'oq va o'rik yog'ochdan tayyorlanib, quriganda ajrab ketmasligi uchun to'g'ri quritilishi kerak. Shundan keyin yilqining belga o'lchanib, o'tirishga qulay bo'lish uchun barchasi e'tiborga olinadi. Shu bilan birga juda og'ir ham bo'lmasligi kerak. Yog'ochdan egarning andozasini olingandan keyin molning terisi bilan qoplanib, bezaklanadi. Azimbay ustaning qo'lidan chiqqan egarlarni oblastning barcha hududlaridan kelib olib ketishadi. Shu bilan birga ayollar uchun zirak bilaguzuklar ni ham tayyorlab qirg'iz naqshlari bilan bezaydi. Bu tutuk menen shu o'tning ichida mana buni ko'mirning ichida. Alchadan kuygizib. Mana tosh ko'mir bo'lmaydi. Alchani jig'ashidan, o'rikning jig'ashidan kuygizib, bunonda ko'mir qilib olib turib, mana aka. Ushini mana uga solib, ana men yerdan kulichay tessangiz, bu ishda bir yerdan varildat o't chiqib. Ushu o'tning ichini ana buni qipchitib Анан ушул ичине ширетесиз мына мында бу чук көп эмен ичинде. Комуз чапер, комуз чаперет, эгер чаперет. Ушинтип колдон келген өнөр жасайт да. Карып калса деле ушул устачылык менен аны кармамайынча тура албайт. Ustaning mehnatlari xalqaro ko'rgazmalarga ham qo'yilib, Shvetsariya, Turkiya vakillarining ham qiziqishiga sabab bo'lgan. 70 yoshdan oshgan Azimbay ota ayoli bilan 12 farzandni tarbiyalab, 50 ta nabira, 23 nafar chevaraning hurmatli insonlari bo'lib, qishloqning toza havosida peshona teri bilan kun kechirishmoqda. Joriy yilda 2015-2016 o'quv yillari uchun qirg'izistonlik talabalar uchun oliy va qo'shimcha professional bilim berishga Rossiya 445 budjeti o'rin ajratadi. Bu haqda Qirg'iz Respublikasining bilim berish ministrligining matbuot xizmatidan xabar qilishdi. Ma'lumotga ko'ra, Rossiyaning Qirg'izistondagi elchiligida bilim berish tarmoqlarining vakillari uchrashib, budjet o'rinlarini bo'lishtirish bo'yicha muhokama qilishdi. Abituriyentlarni o'qishga qabul qilish Qirg'iz Respublikasida yurgizilgan umumiy davlat testi, suhbatlashishning natijasi va muvaffaqiyatlari haqidagi tanlovlarning hujjatlari bilan qabul qilinadi. Shuningdek, oblast, mamlakat va xalqaro fan olimpiadalarining natijasi ham inobatga olinadi. O'qishga talabgorlarni qabul qilish 2015-yilning 25-fevralida yakunlanadi. Hozir esa xalqaro yangiliklar bilan tanishib oling.
Ақшния, Нью-Йорк, Нью-Джерси, Коннектикут ва Массачусетс штатларда қор бурондан фавқулотта вазият киритилди. Махалли ҳукумат хусусий транспортнинг ишини тўхтатиб, бир қатор йўллардаги ҳаракатга чекловлар киргизди. Мактаблар, бир қатор муассасалар вақтинчалик ишламаяпти. Бурон оқибатида 7000 авиақатнов бекор қилинди. Табиатнинг бу синовига жами 60 миллион одам дучор бўлди. Ҳозирда Нью-Йоркда қорнинг қалинлиги 1 метрдан ошади. G'arb davlatlari Ukrainaning sharqidagi so'nggi vaziyat bo'yicha Rossiyaga bosimini kuchaytirdi. 25-yanvarda Ukrainaning sharqidagi Mariupol shahriga raketadan hujum qilingan. Unda 30 odam halok bo'lib, 90 dan oshig'i jarohatlangan. Ukraina hukumatı buning uchun rossiyalik ayirmachilarni ayblab, g'arb o'lkalarining Rossiyaga bosimini kuchaytirishga chaqirdi. Germaniyaning tashqi ishlar ministri Frank-Walter Steinmeier Rossiya Ukrainaning sharqidagi ayirmachilarga bortasini o'tkazib, o'qotishni to'xtatish bo'yicha Minsk shartnomasini bajarishni talab qildi. Kreml AQSh va Yevroittifoqning tanqidiga javob qaytarib, g'arbning iqtisodiy sanksiyalar bilan qo'rqitishi hech qanday natija bermasligini bildirdi. Bungacha AQSh prezidenti Barak Obama bu voqeadan so'ng Qo'shma Shtatlar Rossiyaga nisbatan sanksiyalarni kuchaytirishga tayyor ekanini bildirgan. Xitoyda qizil kitobga kirgizilgan salamandraning go'shtini yegan bir qator amaldorlar ishdan olindi. Hozircha kamyob hisoblangan jonivorni yegan deb 14 nafar kishi ushlandi. O'tgan yilning aprelda Xitoy hukumatı qizil kitobga kirgan jonivorni o'ldirish va ovqatga qo'shishga qarshi tadbirlarni kuchaytirgan. Ispaniyaning janubi-sharqidagi harbiy bazada reaktiv vertolyot halokatga uchrab, kamida 10 nafar inson halok bo'ldi. Yana 13 kishi jarohat oldi. Himoya ministerligining ma'lumotiga ko'ra, Gretsiyaning harbiy kuchlariga taalluqli 2 kishilik F-16 rusumidagi reaktiv uchoq mashg'ulot vaqtida boshqa uchoq bilan to'qnashgan. Matbuot manbalari uchoqning biri noto'g'ri manyovr qilganini yozib chiqishdi. Halokatga uchragan uchuvchilar vafot etdi. Misrning sobiq prezidenti Husni Muborakning ikki o'g'li qamoqdan ozod etildi. Ular 4 yil avval otasi hukumatdan qulatilgan vaqtda qamoqqa olingan. Misr hukumatining ma'lumoti bo'yicha Ali bilan Gamal Muborak 26-yanvarda ertalab Qayrning janubidagi Toraq turmasidan chiqarildi. O'tgan haftada sud ularning ishini qayta qarab chiqish va tergov bitguncha qamoqdan chiqarish qarorini qabul qilgan. Ularning ozod bo'lishi Husni Muborak hukumatdan qulatilgan xalq ko'tarilishining 4 yilligiga to'g'ri keldi. Inqilobning maqsadi amalga oshmay qoldi deb ko'chaga chiqqan islomiy demonstrantlar bilan politsiyaning to'qnashishida 15 nafar kishi nobud bo'lganini xabar qilgan. Ali bilan Gamal Muborak otasi hukumatda turgan vaqtda poraxo'rlik ishlariga aralashgan deb ayblanib 2011-yilning aprelida qamoqqa olingan. Kurd kuchlari 4 oy davom etgan janglardan so'ng Suriyadagi Kobani shahrini o'z nazoratiga oldi. Islom davlati guruhining terrorchilardan shaharni tozalashda kurdlarga AQShning kuchlari yordam ko'rsatmoqda. Ular terrorchi guruhlarga havodan hujum uyushtirdi. Turkiya bilan chegaradagi Kobani shahrini terrorchilar o'tgan yozda bosib olgan edi. Ular kurdlar istiqomat qilgan shaharni o'rab olib, atrofidagi kurd qishloqlariga tinimsiz hujumlarni uyushtirib turgan. Shundan keyin shaharga Turkiya orqali kurdlarning peshmarga kuchlari kirgizilgan. Bosh idorasi Londonda joylashgan Suriya huquqni himoya qiluvchilarning observatoriyasi shahar hozirda to'liq bilan terrorchilardan ozod etilganini xabar qildi. Intimaq muxbirlari tomonidan tayyorlangan yangiliklar mana shularni tashkil qildi. Bu va boshqa ma'lumotlar bilan 3w.intimaq.kg saytidan va 106.1 FM to'lqinlarida tanishishingiz mumkin. Oldinda sizlarni ertangi kunga olingan ob-havo ma'lumotlari kutmoqda. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Qirg'iz gidrometdan olingan ma'lumotga ko'ra 28-yanvarda yurtimizda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati Batken oblastida kechasi 10-15, kunduzi 2-7 daraja sovuq bo'ladi. Osh oblastida kechasi 10-15, kunduzi 1-6 daraja sovuq bo'lishi kutilmoqda. Jalolobod oblastida ham kechasi 10-15, kunduzi 1-6 daraja sovuq bo'ladi. Norin oblastida kechasi 21-26 daraja, kunduzi 8-13 daraja sovuq. Talas oblastida kechasi 17-22, kunduzi 2-7 daraja sovuq bo'ladi. Issiqko'l oblastida kechasi 9-14, kunduzi 2-7 daraja sovuq bo'ladi. Chuy oblastida kechasi 13-18 daraja, kunduzi 3-8 daraja sovuq. Poytaxtimiz Bishkekda ertaga yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 15-17, kunduzi 4-6 daraja sovuq bo'lishi kutilmoqda. Shahrimiz Osh'da ham 28-yanvarda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 10-15, kunduzi 2-4 daraja sovuq bo'lishi kutilmoqda.